O'tgan darsimizda biz ma'lumotlar omboridagi jadvalga qanday qilib ma'lumotlarni to'ldirish yokida qanday ma'lumotlarni o'zgartirish, ma'lumotlarni o'chirib tashlash, shular haqida biz gaplashib o'tgan bo'ldik. Navbatdagi video darsligimizda esa shu ma'lumotlarni tanlab olib, shu ma'lumotlarni ko'rinadigan holatga keltiradigan funksiyani biz ko'rib o'tamiz. Demak, navbatdagi darsligimizda select va selectga bog'liq bir qancha funksiyalarni ko'rib o'tamiz. Mana bizda users jadvalimizda bir qancha ma'lumotlar mavjud va shularni biz tanlab olib, natijani ko'ramiz. Demak, select yulduzcha from users va F9 yoki mana bu tugmani bosib biz natijani ko'rib olamiz. Mana bizda natijani qabul qilib oldik. Demak, bu kodimizni analiz qiladigan bo'lsak, select tanlab olish va selectdan keyingi kelayotgan yulduzcha esa bu hammasi, ya'ni barcha ustunlarimizni degan ma'noni from users, ya'ni users jadvalidan barcha ustunlarni tanlab olgan. Shu selectdan keyin biz o'zimiz xohlagan ustunlarni nomini berib o'tsak bo'ladi. Misol uchun keling faqatgina userslarni biz tanlab olamiz. Users username va natijani ko'ramiz. Mana bizda faqatgina username'larni users jadvalidan bizga tanlab olib chiqib natijani ko'rsatdi. Demak, yana bir holat shu jadvalimizdagi ma'lumotlarni biz umumiy sonini ko'rmoqchi bo'lsak, qanday funksiyadan foydalanamiz? Selectdan so'ng biz yozamiz count va countni ichida count bu soni, ya'ni tanlab oladi user jadvalidan sonini, nimani sonini deydigan bo'lsak, biz shu count qavasining ichiga biz ko'rsatib ketishimiz kerak bo'ladi. Biz id ni tanlaymiz chunki jadvalimizda id har doim mavjud bo'ladi. Agarda biz username bo'yicha count beradigan bo'lsak, username orada bittasi bo'sh ketib qolgan bo'lsa, bizga jadvalimizdagi sonni noto'g'ri ko'rsatishni boshlaydi. Demak, biz unikalni bitta id bor bizda, shu unikalni id bo'yicha biz sonini qabul qilib olamiz va natijani ko'ramiz. Mana natija bizda 8 qiymati paydo bo'ldi. Demak, rostdan ham shu ma'lumotlar omborida 8 ta ma'lumot mavjud. 8 qator ma'lumot. Va shu count o'rniga sum beradigan bo'lsak, bizga shu ID'larni soni umumiy qiymatini, ya'ni yig'indisini qaytaradi. Biz shu ID ni o'rniga biz xohlagan narsamizni berishimiz mumkinki, albatta u son ko'rinishida bo'ladigan bo'lsa, misol uchun qandaydir o'quvchilarni ballarini yoki xaridorlarni xaridor sotib olgan mahsulot narxlarini, shularni umumiy bitta sum qilib olsak bo'ladi. Demak, natijani ko'rib olamiz. Natija bizda 57 sonini qaytarib berdi, chiqarib berdi. Rostdan ham biz barcha ID'larni bir-biriga qo'shib chiqadigan bo'lsak, bizga 57 qiymatini qaytaradi. Xo'p, keyingi funksiyamiz esa e'tibor bergan bo'lsangiz, bu funksiyalarning barchasi select va from oralig'ida bo'lib o'tdi. A v g average sum, ya'ni shu ID sonlarini
umumiy o'rta qiymatini hisoblab beruvchi funksiya. Demak, natija 7,1250 qiymatini qaytardi. Va buni yana yulduzcha qo'yib qo'yamiz. Va yana bir qancha funksiyalar bu where, ya'ni shart funksiyalariga mos funksiyalarni biz ko'rib o'tamiz. Ya'ni where id between, ya'ni oraliq between birdan va 7 gacha bo'lgan sonlarni bizga qaytarib beradi. Ya'ni users jadvalidan tanlab olib, qaysiki id 1 va 7 oralig'ida bo'ladigan bo'lsa, shularni bizga natijasini chiqarib beradi. Demak, mana bizda idlar faqat 1 dan 7 gacha bo'lgan son 1 dan 7 gacha bo'lgan oraliqdagi idli userlarni bizga chiqarib berdi. Va yana bir funksiyamiz order by va shu order bydan so'ng esa ustun nomi, misol uchun order by bu satrofga, ya'ni tartiblab beradi. Biz shu ustun nomini ko'rsatish orqali nima bo'yicha, qaysi ustun bo'yicha bizga satrofga qilib berish kerak bo'ladi, ya'ni tartiblab berish kerak. Biz username bo'yicha tartiblab olmoqchimiz. Buning uchun username ustun nomini ko'rsatib o'tamiz. Va mana bizda username bo'yicha shu jadvalimiz tartibga tushdi. Ya'ni A'dan boshlab oxirgi Z'gacha tugadi. Va shu order by'ni va shu order by'da yana funksiyalar o'zini xislatlari mavjud. Ya'ni ask yoki desk. Ask bu odatiy tartib, ya'ni boshlanishidan oxirigacha, kichikdan kattagacha bo'lgan. Desk bo'lsa bu teskari tartiblash, ya'ni kattadan kichikka yoki harflar bo'yicha bo'ladigan bo'lsa, Z dan A gacha tartiblab beradi. Demak, natija mana bizda ko'rib turganimizdek teskari tartibda natijani qaytarib berdi. Demak, biz bugun selectga oid mavzularni ko'rib o'tdik. Keyingi darslarimizda esa join, ya'ni ikkita tablitsani, ikkita jadvalimizni bir-biriga bog'lashni ko'rib o'tamiz. Demak, keyingi darslarimizda ko'rishguncha